Toshkent yana bir yirik sport turniriga mezbonlik qiladi. 26-iyun, 2-iyul kunlari poytaxtimizda stol tennisi bo'yicha yoshlar o'rtasidagi 29-Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. Kecha Humo arenada turnirning rasmiy ochilish marosimi o'tkazilib, o'yinlarga start berildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. Barchangizga Olimpiya sport turlari orasida eng ommabop va jozibador sport turlaridan biri stol tennisi bo'yicha yoshlar o'rtasida 29-Osiyo chempionatida ko'rib turganimizdan mamnunmiz. 29-bor o'tkazilayotgan stol tennisi bo'yicha Osiyo chempionatiga joriy yilda ilk marotaba yurtimiz mezbonlik qilmoqda. Turnir yakkanlik, jamoaviy, juftlik hamda aralash juftlik yo'nalishlarida o'tkazilmoqda. Osiyo chempionatini birinchi bor qabul qilyapmiz va bu musobaqagacha biz yaqinda o'sha may oyining oxirida Youth Contender o'sha xalqaro stol tennisi ittifoqini tasnifidagi bir xalqaro turnirni ham yuqori saviyada o'tkazgandik. Bu degani o'sha Toshkent o'sha katta sport musobaqalarini stol tennisi bo'yicha markaziga aylanib borayotganidan dalolat bu. Chempionatda Osiyo qit'asida joylashgan 21 mamlakatdan 400 dan ziyod 15 yoshdan 19 yoshgacha bo'lgan sportchilar ishtirok etishmoqda. Ular orasida 24 nafar yurtimiz vakillari ham bor. Raqibim kuchli, raqibim Saudiya Arabistonidan. Yoshi ham mendan katta, lekin men harakat qilib yutdim. Trenerim aytdi, asabiylashma, o'zing bosib o'ynay yutasan. Shuningdek, musobaqaning shaffof va adolatli o'tishini ta'minlash maqsadida 36 nafar xalqaro toifadagi hakamlar ham jalb qilingan. Ma'lumot uchun musobaqalar 2-iyulga qadar o'tkaziladi. Mirzolim Rustambekov, Davron Mirahmedov, Hududiy informatsion dasturi uchun.